Esda qolar kun bo'lsin, hammani ko'ngli to'lsin. Charchadim ishlardan, hamma g'am tashvishlardan. Bugun menga выходной, yaxshi joy bormi такой? Ey bola, ey bola, haqiqiy katta bola. Bugun bir dam olaylik до утра, ra ra. Birinchiga sho'rva osib, ikkinchiga go'shtni bosib, qo'shiqni sho'xlaridan qo'y, Shahrom. Ha, bir o'ynab bersin mehmon. Komanda yig'ildi juda udar, har xil tema ko'tarilar. Mehmonlarning ko'ngli to'q, dachamizda kamera yo'q. Hey!